Endi 3 burchakning yuzini topish uchun quyidagi formulalarni ko'rib chiqamiz. S teng 1 taqsim 2 AB sinus gamma. Bu yerda gamma A va B tomonlar orasidagi burchak. Demak, 3 burchakning ikkita tomoni va ular orasidagi burchak berilgan bo'lsa, bu holda 3 burchakning yuzini mana bu formula bilan topishimiz mumkin. Endi mavzuga doir misollar ko'ramiz. Birinchi misol. Mana uch burchak berilgan. Uch burchakning ikkita tomoni 4 va 8, orasida ular orasidagi burchak 30 gradus. Uch burchakning yuzini toping. Topamiz. Mana shu formuladan foydalanamiz. İkkita tomon va ular orasidagi burchakka ko'ra mana bu formuladan foydalanib topsak 1 taqsim 2, 4 ko'paytiruv 8, ko'paytiruv sinus 30 gradus. Sinus 30 gradus 1 taqsim 2 ga teng. 1 taqsim 2, 1 taqsim 2, 4 qisqarib ketadi da, natijada 8 qoladi. Shunday qilib, 3 burchakning yuzi 8 ga teng ekan. Navbatdagi masala. Uch burchakning ikkita tomoni berilgan. 10 va 8. Uch burchakning bu tomonlar orasidagi burchak o'tkir ekani ham berilgan. X o'tkir burchak. Uch burchakning yuzini, uch burchakning yuzi ham berilgan. 20 izosda 3 ga teng. Bu holda shu x o'tkir burchagini toping. Demak, bizga nimalar berilgan? Uch burchakning ikkita tomoni, ular orasidagi burchak o'tkir ekanligi va o'tkir burchak ekani va uch burchakning yuzi mana bu songa teng ekani berilgan. X ni topamiz. Uch burchakning yuzi formulasiga ko'ra 1 taqsim 2 10 ko'paytiruv 8 ko'paytiruv sinus x mana shu burchak sinusi teng shu burchakning yuziga 20 izosida 3. Xo'p, chap tomonni soddalashtiramiz. Ya'ni 2 bilan 10 5 qoladi. 5 kara 8 40. 40 ga bo'lib olsak sinus x teng izosida 3 taqsim 2 tenglik hosil bo'ladi. Bu yerda x ni topamiz. X teng. Bu yerda x uch burchak burchagi, uch burchakning burchagi birinchi chorakda bo'lishi ham mumkin, ikkinchi chorakda bo'lishi ham mumkin. Birinchi chorakda bo'lsa, masalan 60 gradusda, 90 gradusdan kichik o'tkir bo'lishi ham mumkin, o'tmas bo'lishi ham mumkin. O'tkir bo'lsa 60 gradus, o'tmas bo'lsa 120 gradus. Chunki sinus 120 gradusda ham izosda 3 taqsim 2 ga teng. Bu yerdan biz masalani shartiga e'tibor bersak, x o'tkir burchak deyilgan. Demak, 120 gradusga teng emas. Shunday qilib javob x teng 60 gradus ekan. Burchak 60 gradusga teng. Navbatdagi masalaga o'tamiz. Uchinchi masala. Uch burchakning ikkita burchagi berilgan, 30 gradus va 45 gradus. 45 gradusli burchak qarshisidagi tomon 12 ga teng. Uch burchakning yuzini toping. Bu yerda uch burchakning yuzini bir necha xil yo'llar bilan topishimiz mumkin. Mana shulardan birini keltiramiz. Mana bu 3 dan qarshisidagi tomonga balandlik o'tkazaylik. Va balandlikni topa olamizmi h'ni? Buni topa olamiz. Mana bu to'g'ri burchakli uch burchakdan balandlik bo'lganligi uchun bu to'g'ri burchakli uch burchak. Biz mana bu uchalasini bog'lashimiz mumkin. Burchak, qarshi katet, gipotenuza. Demak, sinusdan foydalanishimiz mumkin ekan. Sinus 30 gradus teng h taqsim 12. Demak, h teng sinus 30 gradus 1 taqsim 2 ga teng. Shu sababli h teng 6 ga. Mana avval ham aytganmiz, 30 gradusli burchak qarshisidagi katet gipotenuzaning yarmiga teng bo'ladi. Shundan topishimiz ham mumkin edi. Endi narigi uch burchakni qaraylik. O'ng tomondagi uch burchakni. Bitta burchagi 45 gradus, 90 gradusli burchak, ya'ni to'g'ri burchakda uch burchak. U holda mana bu burchagi ham 45 gradus bo'ladi. Demak, mana bu
kesme balandlık mana bu kesme geteyim bo'ladi. H 6 geteyim edi. 6 geteyim. O qaldı mana bu kesme ham 6 geteyim. Bu kesmeni topdik. Endi mana bu kesmeni topamiz. Bu kesmeni biz yana mana shu uchburchakdan topishimiz mumkin. X bilan belgilasak mana bu kesmeni. O halde x teng 12 ko'paytirib kosinus 30 gradus. Kosinus 30 gradus izosda 3 taqsim 2 ga teng. Shuning uchun bu 2 bilan 12 qisqarsa 6 izosda 3 ga teng ekan. Demak, mana bu kesmani topdik. Shunday qilib biz ikkita tomonni va ular orasidagi burchakni bilamiz. Bundan biz uchburchakning yuzini topishimiz ham mana bu formula bilan topishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam asos ko'paytirib balandlikni yarmi deb boshqa formula bilan ham topishimiz mumkin. Xo'p, hozir mana bu kesmani topaylik. X qo'shuv 6, X qo'shuv 6. X 6 izosda 3 ga teng. Mana qo'shuv 6. Ya'ni asosini topdik. Mana asosini. Endi mana ikkita tomon va ular orasidagi burchak yordamida mana bu formula bilan uchburchakning yuzini topamiz. 1 taqsim 2 x qo'shuv 6, ya'ni mana bu son 6 ni qafsdan tashqariga chiqarib yozishimiz mumkin. Ko'paytiruv mana bu tomon 12 ko'paytiruv sinus 30 gradus. Sinus 30 gradus 1 taqsim 2 ga teng. Hop, soddalashtiramiz. Bu yerda 6 qoladi. Hop, buni ham soddalashtirishimiz mumkin. Mana bu yerda 3 qoladi. 3 kere 6 18. Izosda 3 qo'shuv 1. Shunday qilib uchburchakning yuzi 18 izosda 3 qo'shuv 1 ga teng ekan.